Pokiston poytaxtidagi yangi madrasaga har tong talaba qizlar yo'l solishadi. Ushbu talabalar transgender yo uchinchi jinsli insonlar. Ular o'g'il bola tanasida tug'ilgan bo'lishi mumkin, lekin o'zlarini qiz bola deb his qilishadi. Mazkur diniy dargoh boshqa madrasalardan ko'pda farq etmaydi. Talabalar namoz o'qishadi va Qur'on tilovat qiladilar. Transgender Ranixon madrasani ochgan va hozir mudarris. Men 15 yil raqs tushdim. Ko'chalarda tilanchilik qildim. Ba'zimlarga bordim. Keyin bir transgender do'stimning juda azobli o'limini ko'rib, o'z hayotimni o'zgartirishni istadim. Ular bu yerga kelib ibodat va tilovat qilishlari, Allohni zikr etishlari, oxiratni eslab tavba qilishlari mumkin. Aksar oilalar transgender farzandini oq qiladi. Ularning o'qishi yo ishlashi ham imkonsiz. Ko'plari raqqosalik, tilanchilik va hatto fohishalik qilib pul topadilar. Qur'on o'qisam, qalbim orom oladi. Nopok hayot kechirgandan ko'ra ikki dunyomni ham o'ylab, yaxshi amallarni qilganim tuzuk. Madrasa transgenderlarga turli kasb-hunarlarni ham o'rgatadi. Chunki ularni deyarli hech kim ishga olmaydi. Transgenderligi uchun hali 13 yoshida ota-onasi ko'chaga haydagan Ranixon buni o'z boshidan o'tkazgan. Ko'p oilalar transgender bolasini ko'chaga haydashadi. Ular keyin yomon yo'llarga kirib ketishadi. Bu o'zimning ham boshimdan o'tgan. Shu bois oldin raqs tushib tilanchilik qilib topgan pullarimni endi madrasaga sarflayapman. Transgenderlar Pokiston jamiyatining chekkasida yashaydilar. Biroq hukumat endi ularning ham boshqalar kabi hayot kechirishiga imkoniyat yaratmoqchi. Biz ularga shartnoma bo'yicha va kunbay ishlar taklif etyapmiz. Masalan, idoralarimizda yozuv chizuv yo hujjatlarni raqamlashtirish kabi ishlar bor. Maxsus madrasa ochilishi katta qadam bo'ldi. Ular ta'lim olishadi, dinni o'rganib, jamiyatga yaqinlashadilar. Pokistonda minglab transgender insonlar hisobga olingan. 2018 yili Islomiy Jumhuriyat parlamenti 3-chi jinsli insonlarni qonunan tan oldi. Biroq hali ularni aksariyat jamiyat qabul qilmaydi.